Hozir endi lavhaga keldi navbat. Endigi navbat, ya'ni respublika miqyosida o'tkazilayotgan Nodiray davronlar ko'rik-tanlovining Xorazm viloyati bosqichi jarayonlaridan tayyorlangan. Demak, mana shu lavhani birgalikda tomosha qilamiz. Nodiray davronlar. Albatta. Nomi chiroyli ekan, o'ylaymizki, tadbir ham juda chiroyli bo'lgan. Albatta, endi buni lavhani ko'rib, yana bir marotaba baho beramiz. Mamlakatimizda xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, iste'dodlarini ro'yobga chiqarish borasida tizimli yondashilmoqda. Shu maqsadda turli loyihalar amalga oshirilib, ko'rik-tanlovlar o'tkazilmoqda. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi viloyat kengashi ayollar qanoti, oila va xotin-qizlar qo'mitasining qizlarjon klubi va O'zbekiston Respublikasi yoshlar ishlari agentligi qoshidagi qizlar ovozi klubi hamkorligidagi Nodiray davronlar respublika ko'rik-tanlovining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Maqsad 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan xotin-qizlarda milliy qadriyatlarimizga hurmat tuyg'usini shakllantirish, ularning ijtimoiy-siyosiy faolligini oshirish, huquqiy ongi va madaniyatini yuksaltirish, siyosiy yetakchilik qobiliyatini yuzaga chiqarish, jamiyat va davlat ishlarini boshqarishda faol ishtirokini ta'minlash, qonun ijodkorligi faoliyatiga keng jalb etishdan iborat. Tanlovning saralash bosqichiga 65 nafar qizlar hujjat taqdim qildi. Hujjatlar ko'rib chiqilib, 25 nafar ishtirokchi saralab olindi. Ularning 8 nafari viloyat bosqichida ishtirok qilish uchun tavsiya etildi. Viloyat bosqichida tashkiliy qo'mita tomonidan saralab olingan nomzodlarning savodxonlik darajasini aniqlash maqsadida bexato yozamiz, diktant yozish sharti o'tkazildi. Ikkinchi shartga ko'ra esa ishtirokchilar qadriyatlarga tayangan taraqqiyot mavzusida taqdimot namoyish qildilar. Taqdimotda qizlar milliy an'ana va qadriyatlar bardavomligini ta'minlash maqsadida farzand tarbiyasi, ota-onalarni qadrlash, milliy musiqa san'atini rivojlantirish, kitobxonlikni keng targ'ib qilish, kiyinish madaniyatini shakllantirish, to'y va marosimlarni ixchamlashtirish yuzasidan o'nlab takliflarni ilgari surdilar. Tanlovni o'tkazishdan maqsadimiz zamonamizning ilg'or fikrli qizlarini qo'llab-quvvatlash, milliy qadriyatlarimizni rivojlantirish bo'yicha yangi takliflarni o'rganish va ularni amalga oshirish mexanizmlarini ishlab chiqishdan iborat. Tanlovda qizlarimiz juda faol ishtirok qildilar va juda ko'plab, o'nlab yangi takliflarni bildirdilar. Hakamlar hay'ati tomonidan ularning ishtiroki munosib baholab borildi. Ko'rik-tanlov natijalariga ko'ra, birinchi o'rinni o'zbek tili fani o'qituvchisi Gulnoza Safoyeva, ikkinchi o'rinni Urganch davlat universiteti o'zbek filologiyasi fakulteti o'qituvchisi tayanch doktorant Mehriniso Ataboyeva va uchinchi o'rinni Urganch davlat universiteti o'zbek filologiyasi fakulteti talabasi Dilnura Rahmonova qo'lga kiritdilar. Birinchi o'rinni egallagan g'olib respublika bosqichida qatnashish huquqiga ega bo'ldi. Tanlov jarayonida biz qadriyatlarga tayangan taraqqiyot shiori ostida loyihalar taqdimotini namoyish qildik. Avvalo, har qanday millatning millatligi uning milliy qadriyatlarida namoyon bo'ladi. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasining qadriyatlarga tayangan taraqqiyot shiori ostida olg'a intilayotgani ham bejiz emas. Zero, partiyaning 2020-2024 yillarga mo'ljallangan saylovoldi dasturining 6 bobi ham ma'naviy ma'rifiy sohalarda islohotlar deb nomlangan. Shu bo'yicha bugungi tanlovda milliy qadriyatlar, yo'qolib borayotgan urf-odatlarimiz, ularni takomillashtirish, boyitish va qayta tiklash maqsadida qanday takliflarni, qanday g'oyalarni ilgari surishimizni ochiq-oydin bayon qilib o'tdik. Men ham ushbu tanlovda ishtirok etdim va o'z fikr va takliflarimni bildirib o'tdim. Masalan, qadriyatlarimizni tiklash maqsadida bog'cha yoshidagi bolalar uchun va maktab yoshidagi o'quvchilar uchun, boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun rasmli kitobchalar chop etish va ularni bolalarga tarqatish hamda mashg'ulotlar davomida ularga oz bo'lsa-da milliy qadriyatlar nima ekanligi haqida ularning ongiga singdirish, qolaversa maktablarda va oliy ta'lim muassasalarida madaniyatshunoslik deb nomlangan fanni joriy etish hamda bu fan doirasida milliy qadriyatlar, muomala madaniyati, kiyinish madaniyati, muloqot odobi, ommaviy madaniyat nima, milliy madaniyat nima, shu haqda mavzular o'tkazib, tajribali ustozlar tomonidan darslar o'tilishi, milliy qadriyatlarni kamsitgan fuqarolarga nisbatan zaruriy choralar ko'rish kabi takliflarimni bildirib o'tdim. O'ylaymanki, bizning takliflarimiz ham e'tibordan chetda qolmaydi va shu orqali qadriyatlarimizni tiklash bo'yicha o'z natijalarimizga erishamiz. Ko'rik-tanlov g'oliblari va ishtirokchilari partiya va hamkor tashkilotlarning diplom, tashakkurnoma va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.